Bilmadim, yaratgan yana qancha jazolaysan. Taqdir oldi oyodan, zulmatda kun ro'yoda. Hayot tepa past yolg'onda, zulmat kulli xiyobonda. Bir necha kun sukunat, go'yoki yondim do'zaxda. Charchadim, aldandim soxta do'stu insonlardan. Armonim bor, xudoyim, bu yolg'on olam uzra. Bilmadim, kim biladi nega hayot beshafqat. Balki ko'rganim yetar, bir imkon hadya etarsan. Kambag'al inson xursand qozon kunda qaynasa. Boy inson dunyosi bor, lekin noluradi nodon. Farq 15 yorug', 15 esa qorong'u. Arosatda qolgan odam uchun so'roq, hatto kulgu. Qiynalgan inson doim mistar kuchli tabaqa. Qorni to'q, davlati ko'p insonga na bir dardkash yo'q. Iymoni borlani shayton hasadda kuylatdi. Qazo bo'ldi namozi, Allohga qarshi salovati. Shu sababda aytilarki 50ga 50 hayot. Kaltami tor yoki keng, isqit qizga bari teng. Lafzi bormi yoki yo'q, erkak zoti kam ekan. Haqiqiy fanatlarim, ishonchim, ijodga qaytdim. Bilganim ham ko'rganim, ishonib aldanmaganim. Yugurganim, intilganim, nazarda chetda ko'rganim. O'lim haq, dunyo bozor, shoshma, borar joying mozor. Qo'l qo'li taniydi, pul esa kirri taliydi. Farishta soyasida shayton insonni aldiydi. Yo'qchilik insonni xoru-zor yo'lga tashiydi. Man qaytdim, yangi albom intro taqdimotim bor. Fanatlarim, ishonchi, o'zgardim, man ijodga qaytdim. Yo'ldan chiqqan jigarliga gap gapirmoqchiman. Man ustozimdan o'tmadim, o'tmaganman, o'tmayman ham. Fit bit aloqa. Rap читаю за тобой, за спиной gap so'zlar ko'p. Jonim mani. Sanlar nom uchun ijod, manga pastlik лишний понт. O'zimni hurmat qilaman, osmondan gap.